Assalomu alaykum. Qo'qon shahridagi bozor. Bugun o'ta yomg'ir. Selen shtamperlarni ko'rsatmoqchi edim. 45 mingdan, покраска 46 dan 48 gacha расцветка lari xili bo'ladi, ko'ryapsizlar. Bular yuvsa ichiga kirmaydigan yaxshi shtamperlardan. Ichlari tashqariga ko'rinmaydi. Расцветка larni ko'ryapsizlar. Mayda, hozirgi kun trenddagi купра lar ham bor. Купра so'raganlar uchun. O'yinlar ham bor. Королевский дойз. Va простой shtamperlar bor. Bular 40 mingdan простой shtamper. 46 dan 48 gacha u ham. Подростковый hammasini доставка qilib beramiz. Telegramga o'taverasizlar. Bundan tashqari детский narsalar so'raganlar uchun детский lar ham bor. Hammasi Telegram gruppamizga o'tinglar. Yomg'ir yog'ib yubordi. Hamma o'shani yig'ishtiryapti. Bemalol заказ turaverasizlar. Доставка qilib beramiz. 44 46. Ha, 44 46 размер, 48. Borpa. Bitta pachkada ikkita qilib, bitta qilib упаковка qilingan. Bemalol Telegramga o'tib заказ qilaverasizlar. Ko'p olaman deganlar uchun narxini o'tib beramiz. 100 ta 100 ta oladiganlar bor, mana shunday 100 ta 100 ta. Ha. Объем ga o'tamiz сразу. Mana bozorda ishtonchalar hammasi ho'l bo'lib ketyapti, hatto bu ishlari. Sizlarga qurug'i boradi, xudo xohlasa. Tepa pasti bir xil лён materialdan bo'ladi. Лён yuvsa kirmaydi. Bular shtampel, sal kiradi bu простой. Bular 38 mingdan. Bularni ham 38 ming qilib beramiz ko'p olganga. Va bundan ham ko'p olaman desa, narxini tushirib ham beramiz. Ya'ni 100 ta 200 tadan olaman desalar, narxini yana o'tib beramiz. Mana shu yergacha 38 ming. Bundan buyog'i tugmalilari 45 ming qilib beramiz. Ko'p olganga buni ham o'tib beramiz. Расцветка lar ko'ryapsizlar. Oldi qochdi расцветка lar emas, hammasi xil, eng oxirgi modadagi gullar. Ko'ryapsizlar? Ajoyib chiroyli chiqqan. Aralashtirib доставка qilib beramiz. 100 ta aralashtirib olamiz, narxi boshqacha bo'ladi. 100 ta shundan shunday aralashtirib jo'natamiz. Bundan ham 100 ta desalar, bundan ham 100 ta aralashtirib jo'natamiz. Расцветка lar mana shu ko'rib turganlar ham bo'ladi. Yana yangiliklar chiqadi, mana ko'ryapsizlar. O'ta ko'p. Telegramga o'tib заказ turaverasizlar, narxlari boshqacha chiqadi 100 ta 100 ta olganga. Yoki 100 ta emas, 10 ta 10 ta olaman desalar, mana shunaqa narxga. Lozimini ham ko'ryapsizlar, o'ziga o'xshagan. Hammasiniki xuddi o'zidan. Sog' bo'lasizlar.